Jamiyatimizning asosiy qismini yoshlar tashkil qiladi. Yoshlar ertangi kun egalari deya bejiz e'tirof etilmaydi. Chunki bugun jamiyatda kamolga yetib kelayotgan yoshlar ertangi kunning yetuk kadrlari sanaladi. Ayniqsa keyingi paytlarda viloyat va tuman prokurorlarining yoshlar bilan o'tkazayotgan uchrashuvlari bu borada yoshlarimiz uchun katta bir ta'sirot qoldiryapti desak mubolag'a bo'lmaydi. O'zbekiston tumani yoshlari viloyat prokurori adliya katta maslahatchisi Ulug'bek Qosimov bilan uchrashdi. Uchrashuvni tuman hokimi Qahramonjon Jo'rayev ochar ekan yoshlar bilan bo'layotgan uchrashuvlarning samarasi haqida gapirdi. Uchrashuv chog'ida viloyat prokurori Ulug'bek Qosimov yoshlarning muammolarini tingladi va ularga amaliy yordam ko'rsatdi. Jumladan, Farhodjon Akramov chorvachilik bilan shug'ullanishlari uchun kredit olishga yordam so'radi. Mutasaddi tashkilotlarning ishtirok etayotganligidan foydalanib, viloyat prokurori ularga tegishli topshiriqlarni berdi va bu masala o'z joyida yechimini topdi. Furqatjon Mirzayev, Yusufjon Usmonaliyev tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari uchun kredit olishga biroz qiynalayotganliklarini bildirdi. Unga ham shu yerni o'zida amaliy yordam ko'rsatildi. Sadoqatxon Faxriddinova oliygohni tamomlagan, ayni paytda ishsiz ekanligini bildirdi. Uning masalasi joyida o'rganildi va 41-chi umumiy o'rta ta'lim maktabiga ishga joylashdi. Biz tadbirda Sadoqatxon Faxriddinova bilan uchrashib muloqotda bo'lgan chog'imizda u hayajon bilan quyidagilarni bildirdi. Hayotimizning barcha tuman shaharlarida viloyat prokurori bilan yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tmoqda. Shu jumladan bizning O'zbekiston tumanimizda ham shu unday uchrashuvlar tashkil etildi. Uchrashuvda yoshlar mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Qo'qon davlat pedagogika instituti chet tili fakulteti rus tili va adabiyot yo'nalishi bo'yicha bitirganman. Hozirda ishsiz edim. Shu yarmarkada qatnashib 41-chi maktabda o'z ish faoliyatimni boshlashga yo'llanma oldim. Muniraxon Jalilova tikuvchilik qilish istagini bildirib, tikuv mashinasi olishda muammoga uchrayotganligi masalasini ilgari surdi. Viloyat prokurori unga tikuv mashinasini topshirdi. Shuningdek, bir guruh yoshlar turli masalalarda bugun muammoga duch kelayotganliklari, ayniqsa ishga kirish masalasida viloyat prokuroridan yordam so'rab qilgan murojaatlari atroflicha o'rganildi. Uchrashuv so'ngida O'zbekiston tumanidan bir guruh yoshlarga prokurorning esdalik sovg'alari topshirildi. Bugun ko'zlari va yuzlari baxtdan, davlatimizga bo'lgan ishonchdan porlab turgan yoshlarni ko'rib, biz ham ertangi kun ularga bog'liq ekanligi, bugun ularni muammolari joyida bartaraf etilishi, ularda ishchanlik va kelajakka bo'lgan ishonchni yanada ortishiga yana bir bor amin bo'ldik. Ha, yoshlar va prokuror uchrashuvi hududlardagi yoshlar o'rtasidagi juda ko'p muammolarni, to'siqlarni bartaraf etish bilan bir qatorda ularni bilim olishga, mehnat qilishga yanada undamoqda desak yanglishmagan bo'lamiz. Yoshlar ertangi kunimiz, ana shuni unutmaslik lozim.